Assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Javohir PUBG. Bu videoda PUBG animatsiya videoni o'zim dublyaj qildim. Boshqa bola bo'lmaganligi sababli hamma personajlarga bitta o'zim ovoz berdim. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Yangi yil like va подписка tugmasini bosib qo'ying, bundan zo'rlari hali oldinda. Agar bosgan bo'lsangiz, qani bo'lsam boshladik. Qani go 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 go. Давай, hamma pozitsiyani egallasin. Komanda, shuni unutmanglar, biz просто так o'ynamaymiz. Biz RP ko'tarish uchun o'ynayapmiz. Давай, hamma o'zini joyini egallasin. Ye, kim bu endi? Voy. Tova ko'tarib olganmi? Men qonxo'r manyakman. Qanaqa tovuq ko'tara olgan oshpaz. Bu narsa senga yordam bermaydi. Unda bu narsalar yordam beradi. Bular ham yordam bermaydi, chunki men uydan chiqayotganimda onam boshing toshdan bo'lsin degandilar. Unda boshingga Buni uradi. ko'tingga tiq. Nasuga. Voy, 2 kun oldin chekkan nosim uyni tepyapti-yu. Va onangni nimaga internetim ishlamay qoldi. O'zingdan kim yasab oldilaring? Bu yoqqa kelish. Ha, uka, nima bo'ldi? Bu hali tugamadi-yu, ukam. Nasu. Na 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 na. Na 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 na. Bora zerikdim. Ha, endi o'zingizga keldingiz, aka. Брат, tovuq olasizmi? Boyagina qo'shnilikdan o'g'irlab chiquvdim. Свежий. Maza qilib yeysiz. O, rahmat. Как раз bugun choyxona borib bolalar bilan. Да, брат, от души. Squad minus.